Hamıya salam aleykum. Bugün 16 may 2024-yil. Men hali ham Harmoniya Luxe ichmoqman. Ishlada bo'lsam, yanvar oyida boshlagandim. Hali bitgani yo'q. Ichida yana bor. O'zim yanvarda boshlaganimni uydagiliga berib yubordim, uyga borganda keyin yangisini olib ichgandim. Где-то uni buncha ichgandim. Keyin oyimlar adamga berib yuborgandan keyin yana yangisini boshladim. Fevraldami? Hozir mana mart, hali ham tugagani yo'q. 7 tomchidan ichaman men. 1 2 3 4 5 6 7. Kunlik doza 7 tomchidan 10 tomchigacha, lekin boshida kam tomchidan o'rgatib boshlanadi. Mana hozir men gazga suv qo'yib yubordim. Ozgina iliq bo'lishi kerak, chunki suv xona haroratida hozir salqin, bugun yomg'ir yog'ayapti. Bunday quyib yuborsanglar, tabiiy yo'q bo'lgani uchun polnostyu aralashib ketadi suv bilan. Ko'rdinglar, qoraydi, hozir ta'mi menga juda ham yoqadi. Chunki mana bo'ri ta'mi keladi, как раз kichkina paytda bola kesak yeydi-ku. Xuddi o'sha magazindagi kesak ta'mini beradi. Buning ichida kurkumin, tabiiy yod juda ham kerakli mahsulotlar bor. O'zi nomi bilan aytib turibdi, Harmoniya Luxe, ya'ni gormonalni zboyi, organizmdagi gormonalni narushiyani joyiga keltirib beradi. O'shaning uchun olinglar, ichinglar, bitta donasi 400 ming so'm turadi. Sizlarga kamida 3 oy vaqtga yetadi, agar kuniga 7 tomchidan ichadigan bo'lsanglar. Agar 3 tomchidan ichadigan bo'lsa, yarim yilgacha yetishi mumkin, chunki birovlar kuchlilik qilyapti deb 3 tomchidan ichishyapti. Bu o'zingizlarning xohishingiz, lekin organizm juda ham yaxshi, immunitetni ko'taradi. Kerakli yodni normaga keltirib beradi. Birovlar yod normadan slishkom ko'p, birovlarda kam. Именно o'sha gormonal zboyi hammasini joyiga keltirib beradi.